Bugun sizlar bilan repeat grid imkoniyati bilan tanishamiz. Uning ishlatilish va qo'llanish maqsadlarini ko'rib chiqamiz. Demak, uni tushunib olishimiz uchun rectangle tooldan foydalanaman. Rectangle'ni tanlab olib, birorta rectangle chizib olamiz va rangini qoraga bo'yab olaman. Endi tasavvur qiling, mana shu bizning dizaynimiz. Bundan biz nusxa olishimiz kerak va bundan bir necha ko'p nusxalarni olishimiz kerak. Buning uchun bizda ma'lum vaqt sarflanadi. Misol uchun mana nusxa olish uchun men Alt tugmasini bosib, yon tarafga qarab tortib, mana nusxa olyapman. Altni bosib turgan holatimda. Mana e'tibor bersak, mana oraliq masofasiga 60 piksel qo'ydim. Juda ham sekin bo'lyapti jarayon. Keyingisida oson bo'ladi. Nimaga desa, Adobe XD avtomatik tarzda bizga masofani aniq qilib turib qo'yib beradi. Ya'niki avvalgisini masofasini takrorlayotganligimiz uchun. Mana shu tariqa mana qo'yib oldik. Endi tagiga ham xuddi shunday amalga oshirish kerak. Tagiga ham xuddi shunaqa 60 pikselda qo'yib olishimiz kerak. Yoki osonroq uslubda qilishimiz mumkin. Umumiy belgilab olib, altni bosib, hammasidan bitta qilib nusxa olib, mana shundoq tekislab joylashtirib olishimiz ham mumkin. Lekin baribir bu juda ham sekin proses, ya'niki sekin jarayon hisoblanadi. Xuddi shu jarayonni tezlashtirish va shu jarayonni optimallashtirish uchun Adobe XD repeat grid imkoniyatini qo'shgan. Bu imkoniyatdan foydalanishimiz uchun umuman dizaynni, o'sha biz ko'paytirmoqchi bo'lgan ma'lumotni belgilab olib va o'ng tarafda tepa qismida repeat grid imkoniyatini ustiga bosishimiz kerak. Shunda e'tibor bersak, grid paydo bo'ladi, ya'niki o'sha dizaynimizni grid ichiga soladi. Bu grid e'tibor bersak, alohida o'ng tarafga va pastki qismiga alohida tugmalar qo'yib beradi. Bu tugmalarni bosib tortish orqali biz nusxa ko'chirishimiz mumkin. Mana o'ng tarafga qarab nusxa ko'chirib borishimiz mumkin. Va pastiga qarab ham xuddi shunday nusxa ko'chirishimiz mumkin. Bu ham ehtiyojga qarab amalga oshiriladi. Ana undan keyin bularning orasiga masofalarni to'g'irlamoqchi bo'lsak, mana e'tibor bersangiz, sichqonchani orasiga olib olsam, alohida masofani belgilash uchun qizil rang bilan bo'yalyapti va uni sichqonchani chap tugmasini bosib tortadigan bo'lsam, oraliq masofasini aniqlab qo'yib beradi. Mana misol uchun 60 pikselga qo'ydim. Avtomatik hammasi ustun shaklidagi oralari 60 pikseldan bo'ldi. Endi qator tartibidagi oraliq masofasini ham 60 pikselga qo'yib olaman. E'tibor bersak, mana shu jarayonni biz tezroq bajardik. Bunga sabab repeat grid imkoniyatidan foydalanganimiz bo'ldi. Endi mana shu jarayonni yanada kengaytirib, yanada ko'paytirib ketishimiz mumkin. Misol uchun artboardni ham kengaytirib olaman. Mana pastiga ham tortib, xuddi shu tartibda ketaveradi, ya'ni oraliq masofasi o'zgarmaydi. Bir xil holatda nusxa ko'chirib beradi. Repeat gridni yaxshi imkoniyatlaridan, yaxshi qulayliklaridan biri mana shu hisoblanadi. Endi tasavvur qiling, real dizaynda bu qanday jarayon kechadi, u qanchalik murakkab bo'lishidan qat'iy nazar, uni biz osonlik bilan repeat grid orqali nusxa ko'chirishimiz mumkin. Tasavvur qiling, YouTube yoki ba'zi onlayn magazinlarda ko'ramiz, shunga o'xshagan mahsulot surati, mahsulotning nomi, narxi, kategoriyasi, shunga o'xshagan dizayn kartlari bo'ladi. Ya'niki dizayn kart deyotganimning sababi, mana shu to'rtburchak shaklidagi ko'rinish dizayn kart deb nomlanadi. Kart dizayn deyiladi yoki. Xo'p, mana shuni deylik bittalab qo'yib chiqishdan ko'ra, mana bunaqa qilib nusxa ko'chirib, oraliq masofalarni berib bittalab qo'yishdan ko'ra, repeat grid orqali buni tezkor amalga oshirish qulayroq. Mana repeat grid bilan tezda bu narsani joylashtirib olishimiz mumkin. Masofalarni ham xohlaganimizdek berib, pastiga ham xuddi shunday tortib, oraliq masofalarni aniq qilib, xuddi bir xil o'lchamda berib olishimiz mumkin bo'ladi. Ehtiyojga qarab bu narsa ko'proq yoki kamroq qilib beriladi. Shuning bilan repeat gridning o'ziga xos tezkorlik va o'ziga xos o'sha web dizayn qilishdagi qulayliklari yuzaga chiqadi. Demak, ushbu darsimizda repeat grid imkoniyati bilan tanishdik. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.